Assalomu alaykum, Sardor TV kanaliga xush kelibsiz. Kanalimizdan mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Onam sizga, havoni qarada, havoni qara, ey. Bonaги русский, турецкий saunani chekirib olganda issiqda, бля. Турецкий saunani chekirib olganda issiqda ko'cha. Блядь. Moshinada olib chiqsang, kechasi onasini emsin, блядь, parking topolmaysan. Заебал ki. Parkingda olsang, bosh og'riq, olmasang issiq. Ana shunday tabiq. Shunday gaplar, do'stlar. Shunaqa gaplar. Shunaqa gaplar, do'stlar, yaxshi yomoni bor. Svetofor. Svetoforda muzikani o'chir, u yog'i mozor. Yunami. Xolajoningni ski. Buyunami, karkidonni balasi, krokodilni o'g'li. Begemotdan bo'lgan, itdan tarqagan, anakondadan tug'ilib qolgan. Hammangni ski. Qatga ketyapsiz deydi. Dori bergani ketyapman. Boshlari og'rib qolibdi endi uydagilar. Dorini bermasam, bosh og'riq dorini. Panadol, manadol. Panadol, bandol. Salom, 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 salom. Ko'cha chiroyli. Ko'cha o'tayam chiroyli. O'tayam zo'r ko'cha. Assalomu alaykum, alaykum assalom. Navoiydan salom. Efir bo'ladimi bugun deydi. Ot tag'i hozir efir bo'lmay nima bo'lyapti hozir? Ye, basharangga sizga efir bo'lyapti. Чувство yo'qolib qolganmi deyman. Ko'rib turgan narsangga ishonmaysan. Ye. Qanday bu karkidon savol shunday bo'lishi mumkin? Efir bo'ladimi? Ye. Nima bo'lyapti hozir efir bo'lmay? Qo'lang sizga video tomosha qilyapsan. Efirda tomosha qilyapsan-ki meni hozir. Tintib qo'ygan. Salom, salom, salom. Dubayda havo issiq, kechasi ham, onasini emsin. Bunday tashqarilarga chiqib, dengiz bo'yiga chiqsanglar bo'ladi, salqinroq. Bunaqa shamolcha, shabadacha keladi, lekin mana bunday ko'chada yursanglar, shaharda ichida, uylarda ichida, o'rtada issiq, yurak qisadi. Bankomatga ketyapmiz hozir, bankomatga. Bankomatga borib, ishlab bitkazaylikchi. Salom, salom, alaykum salom. Rahmat, zo'r. Maza qilib dam olishyapti. Har kuni har joyga aylantiryapman qo'ldan kelgancha. Odamdan shu qoladi, odamdan yaxshilik qoladi. Qo'ldan kelgancha aylantirib yuribman-da. Moshinchada chiking, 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 chiking. Piking, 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 piking. Ehson nima bo'ldi? Bilmayman Ehson. Ehson aralashmayman deganimda bilan, ha mayli. Bo'lar ish bo'ldi, yaxshilikka bo'lsin. Mashinani parkingdan olib chiqsa, mana hozir ko'rsataman. Bironta joyda parkovka yo'q. Mana. Mana, og'zingga sizga burilmaydi ham qo'toq. Mana. Bironta joyda bo'sh parkovka yo'q, ko'rasizmi? Hamma joy shahar to'la. O'zi kechga hamma mashinasini qo'yib, hamma mashinasini ko'chalarga qo'yib qo'yadi. Assalomu alaykum. E bila. E bila. Assalomu alaykum. Jadu, qalaysiz? Yaxshimisiz? Sardor, o'zingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Yaxshimi? Charchamasdan. Ishlab bo'lyaptimi? Odamlar tinchmi? Ojona, oji ota yaxshimi? Rahmat, bo'lar, Xudoga shukr. Nima u arvoh ko'rganda rang oqarib ketgan? Yo'q, svet yo'q, aka, svet yo'q. Svet yo'q. Siz qayerdansiz? Men Samarqanddaman, aka. Nima meni so'kib yurasiz? Ay, yo'q, so'kkanim yo'q, aka, siz. Sardor kanistr, bir balo, balo battar nimadirlar videolar ko'rib qolaman. Men aytaman, bu bola kim ekan, nima yomonlik qilgan ekanman bu bola deyman. Birinchi marta gaplashyapmiz, to'g'rimi? Yo, oldin ham gaplashuvdingmi bu joyda? Yo'q, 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 yo'q. Endi birinchi marta ulandik, to'g'rimi? Bir boshiga chiqqan paytingiz ulanganmiz. Men boshida chiqqan paytimmi? Ha, 2022. Men boshida 2018 chiqqanman-ku. O'shanda kim boshida birinchi chiqqan? 2022da, 2022 ulanganmiz siz bilan. Oh, biling. Lekin chiroyli balasi qizim bo'lganda ham sizga beraydim. Yo, rahmat. Do'st emas. Gap chiroyda emas. Olloh yaratgan u nima emas. Ye. Ya, hammani Olloh yaratgan, qumursqani ham Olloh yaratgan, odamni ham Olloh yaratgan. Besh qo'l barobar emas, Sardorjon. Молодец, молодец. Ko'z tegmasin. Haliroq ulanamiz, hozir bir joygamanda. Tamom. Mayli, xo'p. Tamom. Bo'pti. Pul maydalayversa, pul maydalayversa. Qancha maydalaylik, akalarchi? Ha? Qancha maydalaymiz? Yozinglar. Qancha pul maydalab qo'yay naqdga? Yozinglarchi. Ya naqdim bor. Endi kerak bo'lyapti-da. $1000 deydi. $1000 ko'p emasmi? Nima qilamiz $1000 puldan? Jigarga naguzka emasmi $1000 pul? Yalla habi yalla. Mushkulti muhavak ya habibti. Qancha? Yozamiz qancha? Qancha? Bo'ladimi? Bo'ladimi? Pistani qandoq chaqarlar, mana mundoq chaqarlar. Pistani qandoq chaqarlar, mana mundoq chaqarlar. Pistani qandoq qoqarlar, mana mundoq qoqarlar. Yalla xinti. Mushkulti. Tishi chin chin chin. Yal habinti. Dirhamda bo'ladi. Dollarda bo'lmaydi, okey? Dirhamda bo'ladi, dirhamda. Dirham. Dollar bermaydi bankomat. Dirham beradi, dirham. Dirham. Birovni kiritdik. Qo'tag'i. Parolni kiritdik. Summani chiqaring. Summani bering bizga. Kistani ish qilsa pul chiqadi. Cho'ntagini ish qilsa jun chiqadi. Yo Ramazon, yo Ramazon. O'choqda kul, qozonda pul chiqara qoling. 1000 so'm pul, 1000 so'm pulga ot oldik, otni sotib so'm oldik. Ulug'batan Zulora, ona ismi Nigora. Oq so'm, ko'k so'm chiqara qoling, 1000 so'm. Oq so'm, ko'k so'm. Yerdan topilsang ham sanab degan. Hozir sanab olishimiz kerak buni jallod. Buni eskiga bankomatlar ham aldash mumkin-da jala. Hech ko'p pul berib yubormabdi shu bankomatda. Faqat onangizga ronna beradi, yo kam beradi. Hech bu yil abiga sizga ko'p berib yubormabdi shu. Men qo'y deb yana bir $500 ko'p berib yuborsa edi. Duo qilib o'taydim jallod. Cho'ntagini ish qilasa pul chiqadi. Shahar chiroyli, shahar kechasi yonadi bu yerda. Kechasi ko'cha to'la odam, hozir ko'rsataman jinni bo'lasizlar. Yarim kecha. Soat nechi bo'ldi? Buni qaranglar. Buni qaranglar, odamni qaranglar. Hamma joy ochiq, hamma joy to'la odam. Ko'cha to'la odam mana. Mana onasi sizga. Ko'cha to'la odam, hamma joy opshi. To'la odam, ko'rdinglar? Qachonlardir olis yoshligimda. Bismillah. Ha. Ko'chada hayot qaynaydi kechasi bu yoqda. Kunduz kuni ko'chada odam bo'lmaydi. Kechasi bo'ladi, hamma joy to'la odam. Chiroyli madmazellalar, gazellalar chiqadi ko'chaga. Chiroyli такой легкий qizlar chiqadi. Mammasi katta, dummasi kattalar chiqadi. Uyga kelyapmiz, ha. Uyga kelyapmiz, ha, uyga. Endi Xudo xolasa bugun vijdonimiz pokladik. Qalbimiz yaxshi bo'ldi. Yordam berdik qiynalgan bir oilaga. Yaxshi uxlaymiz endi Xudo xolasa. Odam o'zini yengil his qiladi, ehson qilsa odam o'zini yengil his qiladi, bir boshqacha o'zini bir qanday desam bir tushuntirib bo'lmaydi-da, uni ehson qilib ko'rgan odamlar biladi. Bir odam bir yengil bo'ladi-da. Ana shunday yengil bo'lib uxlaymiz bugun Xudo xolasa. Nasib bo'lsa. Zilol opa bloklayveraman hozir. Otajonga o'xshab kiradi, chiqadi, kiradi, chiqadi, kiradi, chiqadi. Shu opam bloklayveraman hozir. Odamni necha yoshdasiz akajon dedi. 18 ga kirdim kecha. Kecha tug'ilgan kunim edi aka. Opa, turmushga chiqmoqchimisiz menga? Yoshimni so'rayapsiz. Ha? Yoshim sizni nima qiziqtiryapti? Turmushga chiqmoqchimisiz? To'y qachon aka deydi. Qiz yo'q, qiz chiqmayapti, hammasi teshik chiqyapti aka. Qiz chiqsa to'y bo'ladi. To'yga bo'lish uchun qiz bo'lishi kerak akajon. Qiz yo'q. Hammasi teshik chiqyapti akajon. Onangizga urib ketmang. Odam bo'lgan chog'imda o'lib ketishga yosh boylik qilaman. Qiz chiqmayapti akajon. Diskotekalarga ko'rsatingchi deydi. Ikkalangizga qo'taq. Meni yo'ldan uryapti ko'p. Meni yo'ldan uryapti hozir onasizga diskotekaga kirib ichib, mana o'zi oldidaman. O'chib qolishim kerak. Urib ket bir yo'la, urib ket do'stim. Klubda oldidaman. Do'stlar, keldim uyimga. Hali efirlar qilamiz, Xudo xolasa. Ko'rganda ko'rishguncha. O, assalomu alaykum. Biringizda biringiz ko'tarib turib yuringiz. Gaplashamiz.